Endi O'zbekistonda asosan endi bu haligi diniy motivlar bilan qamalganlar, 18 ta oqimlar deymiz, mana shunaqa nimalar hammasi taqiqlangan tashkilotlar deyiladi. Mana Hizbut Tahrir a'zolariga yoki o'shanda gumon qilingan o'shani a'zoligiga yoki mana vahobiy mana shu diniy motiv, ya'ni o'sha namozxonlar bilan asosan ularni soni hozir taxminan 15 mingga yaqin hali ham qamoqda o'tirishibdi. Hukumat hech qachon, davlat hech qachon bularni raqamini keltirmagan yoki bir joyda, masalan Birlashgan Millatlar Tashkilotimi yoki konkret o'sha xalqaro tashkilotlarda agar gapiradigan bo'lsa, ancha kamaytirib gapirishga o'rgangan. Eskidan bu narsa. Mana bizlar 20 yildan beri mana shu monitoringlarni olib boramiz butun O'zbekistonda. Bu yerda boshqa narsaga, men bir narsaga bir e'tibor bermoqchiman. Masalan, 261 nafar mahkumni afv qilish degan so'z bu, bilasizmi, bir tomchi degan so'z, bir okeanni bir tomchisi. Masalan, bu son juda kam. Nagaki mana hozir faqat qamoqlarda mana aytaman, yana qaytaraman, 15 mingga yaqin faqat diniy motivlar bilan. Bundan tashqari nohaq qamalgan tadbirkorlar, biznesmenlar bo'ladimi? Demak, o'sha siyosiy motivlar bilan yo boshqa bunaqalardan judayam ko'p. Mana bizada arxivda hammasidan bor. Hamma o'sha qamoqxonalar davlat byudjeti hisobiga saqlanadi. Ya'ni agar bularni tezroq chiqarib yuborsa, bu faqat O'zbekistonning byudjetiga foyda.